Nurik Studio. Yaxshi kunlaringizda, baxtli onlaringizda siz bilan birga. Sallanib, o'ylanib, bir qiz kelir nazlanib, shashlari jinalib, menda qoldim qiynalib, sallanib. Sizlar uchun chaqaloq chiqarish marosimi va sunnat to'y, beshik to'y, tug'ilgan kun hammasini o'tkazib beramiz. Hatto nomlarni qoldiramiz, nomlarga telefon qilib zakaz qilsanglar ham bo'ladi. Moskvadagilar, tanlovda hech qachon adashmanglar. Hamma sizlar uchun xizmatingizda. Qani oyoqlar sakrib o'ramiz, o'ynang. Assalomu alaykum, Nurik Studio bo'lasam. Bugun tabrik loyihamiz Qurolboda o'tadi. Intizor singlimizni 7 yoshi bilan tabriklaymiz. Umr yoshi uzoq bo'lsin, sog' bo'lsin. Oilasi nomidan, xudo qilasi, dadasi, onasi vaqtidan, otasi vaqtidan tabriklab qolamiz. Chiroyli oyoqlar bilan, to'tlar bilan uyga borib, tug'on kuni chiroyli qilib o'tkazib beramiz. Agar tabriklar kerak bo'lsa, pastdagi nomlarga telefon qilsanglar, sizlarga ham tug'on kunlarni chiroyli qilib o'tkazib beramiz. Bizani kuzatib boring, Nurik Studio bilan birga bo'ling. Kanalga obuna bo'lishda va like bosishni unutmanglar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Qizima uzoq umr tilayman, baxtli bo'lsin tug'ilgan kunlari bilan. Men hamisha shunday o'ynab, kulib yurishni sevsin aman. Tilayman eng yomon kunlar bo'lsin. Hamma kunim shunday bo'lsin. Hamisini yaqin cho'yma turgan yaqin.
Жанна,
yaşında, gencimler yaşında, özünce yaşında, şu kuzunca yaşında, kayyaran başında, kayyaran başında. Su gelende başından, digirmanın başından. Su gelende başından, digirmanın başından. Ekegine ayna olsan, ağayına ayna olsun. Güzelini yaşından, güzelini yaşından. Sakin ol. Ağaya, asmış ayım bırak tadına atmayın ya. Allah'a da var senin de ağaya.
Thank you.
мені басыңа бақыт байлана құшақ толып бүлге жақындар мен бірге әр жыл сайын ай тойланар қызық сауық сайран көңіл шат мәз мейрам мерекеге бұлғын айналар Şarkı